el yayrasın quvona qutluq kunga toyona bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak Dil yayrasın quvona qutluq kunga toyona bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak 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 tug'ilgan kun muborak davra olib o'ynang tavallud kun muborak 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 tug'ilgan kun muborak davra olib o'ynang tavallud kun Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, hurmatli vatandoshlar. Bugun 16 mart sanasi, haftaning payshanba kuni 2023-yil. Bugungi sanada o'z tavallud ayyomlarini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni, olisdagi, shu yerdagi yurtdoshlarimizni barchalarini Razyatiroz jamoasi nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Va bugun tavallud topganlar orasida Navruz opam bo'lganlar, o'zlarining 30 yoshlarini, 30-chi bahorlarini qarshilayotgan ekanlar. Bugun Navruz opamni tabriklash uchun tayyorlanganmiz. Navruz opam bugun o'zlari Rossiya davlatida o'zlarining mehnat faoliyatlarini olib borayotgan ekanlar. Bugun Navruz opamni Samarqand diyorlaridan mehribon insonlari, oilalarining ustuni bo'lgan dadajonlari Xudoyor akamlar, oyijonlari Nasiba opamlar nomlaridan, qolaversa kelinlari Navruz opam, jiyanlari Dilso'za oila, Dilso'ra oila, Muhammadjonlar nomlaridan bugun Navruz opamga eng chiroyli ezgu tilaklarimiz bor. Nimagaki ancha bo'ldiki ayajonlari, dadajonlari murojaat qildilarki, yaqinda bizlarni ko'zimizda oq qorasi bo'lgan, bizlarni eng yaxshi ko'rgan farzandlarimizdan biri Navruz oyimizni tavallud ayyomlari 30 yoshlardan qarshi olmoqda. Albatta xohladikki, o'zimiz quchoqlab, bag'rimizga bosib, bir dasturxon bo'yida birgalikda tabriklashni juda xohladik. Lekin o'zi olislarda, shu sababli albatta bizlarni juda yaxshi ko'rishimizni, juda qattiq sog'inganimizni albatta bizlarni qizalog'imizga har qancha yosh katta bo'lmasin, biz uchun bir kichkina qizaloq bo'lib qolishiga albatta yetkazib qo'yindilar. Juda yaxshi ko'rishimizni, shu bilan bir qatorda juda qattiq sog'inganimizni albatta Navruz oyimizga yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganda, Navruz opa sizga uzoq umr, sog'lik, salomatlik, bitmas tuganmas baxt tilaymiz. Nimaki yaxshi tilaklaringiz bo'lsa, barcha-barchasi amalga oshsin. Nimaki orzu niyatlaringiz bo'lsa, hamma-hammasi amalga oshishiga tilaklashmas. O'zim nomidan, qolaversa jamoamiz nomidan chin qalbimizdan sizga sog'lik, salomatlik, bitmas tuganmas baxt tilaymiz. Eng yomon kunlaringiz mana shu tug'ilgan kunlar kabi juda chiroyli o'tishiga tilaklashmas. Kecha men Xudoyor aka bilan gaplashsam, Xudoyor aka, men ertaga nima deb qo'yaysam? Agar sizlar mani qo'limdan kelsa, men qizimni dunyodagi eng baxtli inson qilishga harakat qiladim dedi. Va shundan bilsak bo'ladiki, dadajoningiz sizni juda yaxshi ko'rishlarini, qolaversa ayajoningiz, oilangizning farishtasi, sarishtasiga opajon, men ertaga nima deb qo'yay qizingizga desam, men juda sog'inganimni ayting dedilar. O'zi olislarda, lekin qanchalik olisda bo'lmasin, ona qalbi har doim farzandi bilan birga dedilar. Qanchalik o'rtamizda katta yo'llar, masofalar bo'lishiga qaramasdan, albatta biz qalban, yurakdan har doim yaqin bo'lamiz dedilar. Va aynan siz uchun keliningiz Navruz opamdan, qolaversa jiyanlaringiz, ayajoningiz, dadajoningiz nomlaridan to'rt qator dil izhorlarimiz bor. Albatta Navruz opa endi galdagi navbatni aynan sizga atalgan to'rt qator dil izhorlar bilan davom ettiramiz. Ko'kka parvoz qilgan qush misol, siz doimo baxtga intilib yashang. Baxtdan bir qasr qurib unda muhabbatga ko'milib yashang. Olamni bezovchi oppoq qor misol, orzularingiz ham ro'yobga chiqsa. Hayotingiz esa asaldek shirin, tongdek munavvar va nurafshon kechsin. Tark etmasin sizni shodlik va quvonch. Hayotingiz doimo nurlarga to'lsin. Hamroh bo'lsin sizga mehr va ishonch. Navruz opa, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Mana shu ajoyib bo'lgan satrlarni albatta barcha yaqinlar nomidan qabul qilib olasiz. Kelajakda albatta hoji ona bo'lish sizga nasib ro'za aylasin. Albatta dunyoning eng baxtli insonlari havas qiladigan darajada baxtli bo'lishingizga tilakdoshmiz. Yana bir bor jannat makon O'zbekiston diyorlaridan, hamisha navqiron bo'lgan, yer yuzining sayqali bo'lgan Samarqand diyorlaridan sizga alangalik sog'inchli salomlar. Bugun 16 mart sanasi, 30 yoshingiz, tavallud ayyomlaringiz, Navruz opa muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'ling. Rahmat barchaga.